Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Aziz birodarlar, tabobat ixlosmandlari, talabalar. Imom Suyuti rahimahullohning Tibbun Nabaviy kitoblarini audio tarjima sharhlashda davom etmoqdamiz. O'tgan darsda lam harfidan luban kundur yilim haqida suhbat yuritdik, so'z yuritdik. Bugungi mavzuimiz laban, sut, malako rus tilida. Mavzu keng yoritilgan. Buni bir darsga sig'dirishga harakat qilamiz inshaalloh. Bugun 16-dekabr 2020-yil. Imom Suyuti rahmahulloh ushbu mahsulotni Qur'oni Karimdagi oyatlardan keltirganlar. Alloh taoloning so'zlari Muhammad surasi 15-oyat. Unda aynimas suvdan iborat anhorlar ham, ta'mi o'zgarmas sutdan iborat anhorlar ham, ichuvchilar uchun lazzatli, aqldan ozdirmaydigan maydan bo'lmuş anhorlar ham va musaffo asaldan iborat anhorlar ham bordir deyilgan. Bu taqvodorlarga jannatda beriladigan ne'matlar haqida keltirilgan oyat edi, oyatning bir qismi. Shuningdek, muallif 16-sura, Nahl surasidan 66-oyatni keltirganlar. Darvoqa sizlar uchun chorva hayvonlarida ham ibrat bordir. Sizlarni ularning qorinlaridagi najosat va qon oralaridan chiquvchi, lekin ichuvchilar uchun ishtahali toza sutdan ichirurmiz, deydi Alloh taolo. Ajoyib, bu yerda ham Alloh taolaning bir hamma narsaga qodir zotligini va bir mo'jizaviy ravishda chorva mollari odatda o'tni yeydi, ichaklaridan o'tib, mana shu axlat go'ngdan ajralib, alohida qondan ajralib sutga aylanishi bu bir mo'jiza dar haqiqat. Bu vaqtda bir o'ylab ham ko'rmaymiz aslida inson organizmida bo'layotgan bu jarayonlar Allohning naqadar chevar zot ekanligini ko'rsatsa ajab emas. Shuningdek, davomida hadis keltiradilar. Termiziyning Sunan asarlaridan keltirilgan hadis: kimni Alloh taomlantirsa, Allohim bizga uning barakasini ber, undan yaxshisidan rizqlantir desin. Kimni Alloh sut bilan rizqlantirsa, Allohim uning barakasini ber, bizga ziyoda qilib ber. Men taom va ichimliklar orasida ulardan ajratib bo'lmaydigan narsalardan sutnigina bilaman, dedilar. Mana Rasululloh alayhisolamning so'zlari. Ushbu hadis Abu Dovud, Imom Termiziydan kelgan, Ibn Abbosga havola qilingan, o'shalardan olingan deb. Ibn Abbosdan yana boshqa hadis borki, unga ko'ra Rasululloh sallallohu alayhi vasallam sutni yaxshi ko'rganlar deyilgan. Shuni bilishingiz lozimki, deydi muallif, sut odatda aralashgan suv, yog' va pishloqdan iborat. Ushbu uchta mahsulotning aralashmasidir. Pishloq qismi sovuq va hul mizojli va quyuqroq taomdir. Yog'i inson tanasiga foydalidir. Suyuq qismi uning issiq va ho'ldir. Insonga quvvat beruvchidir, tanaga quvvat beruvchidir. Yangi sog'ilgan sutning mizoji issiq va ho'ldir. Achigan sut deymiz. Bunga bu yerda kisla malako deyilmoqda. Bu o'sha qatiq desak to'g'ri bo'ladi o'ylashimcha. O'sha qatiqni mizoji sovuq va ho'ldir. Eng yaxshi sut yangi sog'ilgan sutlarni ichida bu insonning yangi ko'krakdan olingan, to'g'ridan to'g'ri olingan suti eng yaxshi sutdir, deyilgan. Har bir sutning turi o'zida yangi holatida ma'lum bir muddatda o'zining xususiyatini saqlab qoladi. So'ng uning ta'mi o'zgaradi va u buziladi. Shuning uchun ham yuqoridagi Qur'oni Karimdagi oyatda Alloh taolo jannat bog'laridagi sutlar hech ta'mini o'zgartirmaydigan sutlar deb keltirilgan. Demak, jannatda bizda sut yangi sog'ilgan sutday bo'ladi va uni inshaalloh mu'min musulmonlar qabul qiladilar. Har qanday hayvonning suti, uning homiladorlik muddati ayolning, ya'ni inson ayolning homiladorlik muddatidan uzun bo'lsa, u yaramaydi sizga, deyilgan. Yaxshi sut emas. Demak, homiladorlik muddati
9 oy, ya'ni 7-9 oydan kamroq bo'lgan hayvonlarning suti yaxshiroq ekan. Homiladorligi uzun bo'lgan hayvonlarning sutiga qaraganda. Yangi sut, yangi sog'ilgan sut ximusni hosil qiladi deyilgan. Ximus bu oshqozon ichakda hosil bo'ladigan axlat shakllanishi. Demak, o'sha hayvonlarda go'ng deymiz, insondagi o'sha axlatning shakllanishida sut juda yaxshidir. U insonni tanasini tozalaydi, urug'ni ko'payishini ta'minlaydi, ishlab chiqarilishini, jinsiy mayilni faollashtiradi. İçaklarını süt bo'shashtiradi, tushkunlikka tushgan holatni ketkizadi va miyaning faoliyatini aktivlashtiradi, faollashtiradi. Garchand u yil hosil qiladi. Süt ba'zi insonlarda yil hosil qiladi, ba'zi insonlar borki sutni hazm qila olmaydi. Ularda shu ferment yetishmasligi yo boshqa shunga o'xshagan holatlar bo'ladi, shunday insonlar ham bor. Lekin ko'pchilik insonlarda shu yil hosil bo'lishni hosil qiladi haqiqatan. Shu joyda aytib o'taylik. Shunga qaramasdan ko'p iste'mol qilish sutni bitlarga sabab bo'ladi deyilgan o'shalarning kelib chiqishiga. Bu ham bir ajib ma'lumot. Buni ham bir hikmati bo'lsa kerak. Albatta, agar sutni shakar bilan qabul qilinsa, insonning yuz rangini tiniqlashtiradi, yaxshilaydi, insonni biroz to'lishtiradi. Demak, arg'dan kelgan, orog'dan kelgan kishilarga tavsiya qilsa bo'lar ekan. O'zimiz ham ushbu sutni ko'proq iste'mol qilishsak bo'lar ekan, mana insonni to'lishtirar ekan. U biroz qichishlarni, qichimalarni ham ketkizadi. Insonni xotirasini yaxshilaydi. Sutning barcha turi urg'ochi tuyaning, ya'ni tuya sutigidan istisno. Ya'ni tuya sutidan boshqa barcha sutlar peshob haydovchi hisoblanadi. Mana shu jihatdan u istisqoni davolashda foydalaniladi deyilgan. Nimaga bu yerda tuya sutini istisno qilindi? Agar xato bo'lmasa, aslida tuya suti ham kuchli peshob haydovchi hisoblanadi deb bilardik. Aynan uni istisqoda davolashda qo'llanilgan. Mana aynan mana shu voqea keltirilmoqda davomida. Anas aytadilarki, radhiyallohu anhu, Akam va Arayna qabilalari ko'chmanchi edi va ular Madinaga kirib kelishganlarida Al-Hawi deb nomlangan kasallik bilan azoblanishgan edi, o'shanga duchor bo'lgandi. Shunda Rasululloh sallallohu alayhi va sallam ularga bir nechta tuyalarni berdilar va ularning suti va peshobini ichishga buyurdilar. Ular mana shuni ichgandan so'ng, mana shuni amalga oshirishgandan so'ng ular ketishdi. Ya'ni qaytib ketishgan. Yuqorida ushbu aytilgan hadis Imom Buxoriy, Muslim, Termiziy, Sinoiy va Ibn Majolarda kelgan deyilgan. Muslim Imom Muslimning ma'lumotlariga ko'ra ushbu bemorlarning soni 3tadan 9tagacha bo'lgan, boshqa ma'lumotlarga ko'ra 8ta bo'lgan. Nima bo'lganda ham Al-Hawi kasalligi oshqozon kasalligi hisoblanib, u Akal nomlangan qabilani o'sha paytda Arayna deb nomlangan Buhayla qabilasining bir urug'i edi. Tuya urg'ochi turi tuyalar aynan sut beradigan davrdagi tuyalar edi. Qatodadan kelgan Anasdan olingan hadisda Anasga havola qilingan hadisda shuni aytiladiki, bir guruh insonlar Arayna qabilasidan Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga kelib aytishdi: "Biz shahrimizni Al-Hawi kasalligi bilan yuqtirib qo'ydik va barcha imondoshlarimiz shishib ketishdi." Mana shu haqida kelgan ushbu hadis deyilgan. Bunga izoh keltirsak, mana o'sha kasallik bilan butun shahar kasallanibdi. Bu yerda aynan yuqibdi degan iborasi qo'llanilmoqda. Yaqinda o'zimiz tabiblar ishtirokida yuqish haqida, kasallikni yuqish haqidagi hadislarni muhokama qilyotdik. Allohning izni bilan yuqadi. Mana shu yuqumli kasalliklar yuqishi. Demak, bu ham bir shaharga tarqalganligi haqida kelmoqda va ular
shishib ketgan. Endi bu yerda biroz tafakkur qilsak, nima qanday yuqqan ekan deymiz. Hozirgi zamondagi o'xshash kasallik bu inson hozir gepatitni eslatmoqda, virusli gepatitni. Oziqa mahsulotlari orqali yuqadigani bu gepatit A yosh bolalarda kuzatilardi va u unchalik istisqoga olib kelmasdi odatda. Bu yerda kattalarda ro'y bermoqda. Gepatit A'da ko'proq sariqlik kuzatiladi, bu yerda shish paydo bo'lyapti. Aynan gepatit B, C, D boshqa turlarida jigarda sirroz biriktiruvchi to'qimali chandiqlanish bo'lganda shish hosil bo'ladi. Mana shu holat haqida hozir o'ylab turibman. Yuqishi qanday ro'y bergan ekan? Havo tomchi orqalimi? Odatda gepatit virusli gepatit B, C, D lar odatda qon, jinsiy yo'l shu orqali o'tardi. Bularga qanday tarqalgan ekan degan savol tug'ildi. Mayli, bunga chuqurlashmaymiz. Muallif davom etadiki, biroq sutning o'zi istisqoni davolamaydi. Bu quyidagicha bo'ladi deb izohlab bermoqda. Kasallik sovuqligi jihatidan a'zoga hujum qiladi va uni siqilishiga sabab bo'ladi. Shundan so'ng 3ta turdagi istisqoning biri kelib chiqadi. Ushbu istisqoning 3ta turi anasarka degan nom bilan mashhur yoki umumiy shish. Ushbu shish teri osti yog' kletchatkasida ro'y beradi. Astsit yoki peritoneal suv yig'ilishi. Aynan istisqoni terminlar, tibbiy terminlar bilan keltirilgan bu yerda. Tarjimon shunday tarjima qilibdilar. Aynan o'sha zamonaviy tibbiy nuqtai nazardan peritoneal deganda o'sha peritonium bu o'sha qorinni ichaklarni o'rab turgan bir pardaki, unda suv ajralib chiqishi shilliq ishlab chiqariladi shu ichaklarning bemalol harakati uchun. Mana shu narsa kuchayib ketadi. I timpaniya deyilmoqda. Timpaniya timpana shunaqa bir ovoz beradigan xuddi suv to'ldirilgan meshga o'xshab qoladi degan ma'no. Mana shu turlarini keltirmoqda. Sut bu yerda tozalovchi va oshqozonni tozalovchi va bo'shashtiruvchi ta'sirga ega. Va insonni o'sha suyuqliklarini diurez orqali, peshob orqali chiqarib yuboradi. Ushbu holat boshqa mahsulotlardan ancha samarali. Artemisiya, qamish, moychechak va har qanday boshqa istisqoni davolovchi dori vositalaridan afzaldir deyilgan. Mana qarang, darhaqiqat bu narsaga men ham to'liq qo'shilaman. Hozirgi paytda turli farm kompaniyalarining dorilari bor, lekin bu masala zamonaviy tibbiyotda hal qilinmagan, yechimi qiyin masala. Transplantatsiya masalasi bor, a'zoni ko'chirib o'tkazish jigarni, lekin bu ham juda murakkab, qiyin masala. Shunday qilib deydi muallif, eng yaxshi vosita bu holatda eng foydali vosita hisoblanadi. Bu holatda mana shu kasallikda bundanda yaxshi dori vositasi yo'qdir deydi. Va kasallik odatda jigardagi bo'ladigan o'zgarishlar oqibatida kelib chiqadi. Mana muallif endi aniqlik kiritdi. Yuqorida aytilgandi, oshqozon kasalligi deyilgandi. Mana shu narsa aniqlik kiritildiki, bu yerda jigar birinchi o'rinda eng asosiy undagi jarayonlar buziladi. Oqsil va boshqa funksiyalar ishlab chiqarish funksiyalari buziladi va suv yig'iladi. Shuning uchun inson agar bu holatda taom va suv iste'mol qilmasa va uning o'rniga mana shu sutni ichsa, u albatta tuzaladi deyilgan. Va bu amaliyotda tasdig'ini topgan. Mashalloh. O'sha vaqtlarning o'zida allaqachon, demak, tuya suti o'zini foydasini mana shu kasallikda isbotini topgan. Vaholanki bizda hozir zamonaviy tibbiyotda hali beri bu narsani amaliyotga kiritishmagan, illo tabiblar buni qo'llashadi. Yana shuni aytish kerakki, bu yerda davomida aytilyaptiki, peshobga kelsak, peshob masalasida tuyani peshobi arab tuyalarining peshobi bularning ichida eng yaxshisidir. Turli hadislarda ma'lumot keltiriladiki, u peshobi, o'sha peshob tozadir.
va to'qimalarni buzmaydi. Ya'ni bu yerda mana yana qo'shimcha kerakli ma'lumot aytilyaptiki, aynan arab tuyalarining arab diyorlaridagi bu yerda ma'lum bir tuyaning turi haqida gap ketyapti degan olimlarim bor, bu vaqtda eshituvdik. Ya'ni har qanday tuyaning emas, aynan o'sha yurtdagi ma'lum bir tuya turining peshobi bunda tengi yo'qdir. Bu holatda o'zi bilamizki, peshob nopok narsa, uni iste'mol qilish joiz emas, halol emas, u harom narsa. Biroq bu yerda mana shu tuyaning, arab diyorlaridagi tuyaning suti istisno tarzida mana shu bemorlarga shifo bo'lar ekan. Biz oldin ham aytdik, harom narsa shifo bo'lmaydi degan hadisni keltirdik. Bu yerda o'sha istisno bor ekan. Qarangki, hamma joyda istisno topilar ekan. Bu hadis bilan va amaliyot bilan tasdig'ini topmoqda va ma'lum bir tuyaning suti, uzr, kechirasiz, peshobi toza ekanligi haqida ma'lumotlar bor ekan. To'qimalarga zararli ta'siri yo'q ekan. Mana shu jihatidan u demak yaroqli bo'ladi, lozim bo'ladi. Har qanday peshob emas. Ayniqsa insonning peshobi. Ba'zilar hali beri urinoterapiya deb shundan foydalanishadi. Afsuski bu joiz emas. Ibn Abbos aytadilar, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam odatda sut iste'mol qilganlaridan so'ng, sut ichganlaridan so'ng og'izlarini chayardilar. Chayib tashlardilar, aytardilarki, isitmasi bor, bosh og'rig'i bor bemorlar uchun ushbu sutning yog'i zararlidir. Ushbu hadis Imom Buxoriy, Imom Muslimlarda kelgan. Rasululloh tasdiqladilarki, sutning yog'i mana shu isitma qiluvchi bosh og'rigan bemorlar uchun eng zararli mahsulotlardan biri ekanligini aytyapti. Va buning o'sha eng yomon ekanligini aytib, yana uni sababini ham keltirmoqdaki, mana u safroga tez aylanadi. Safroni tez hosil qiladi. Demak, tezlik bilan safroga aylanishi uning bir o'sha sabablaridan. Ajoyib, Rasululloh alayhis solomning ilm berilganliklariga bir yana bir tasdiq. Garchi inson uni ko'rmasa-da, u o'sha safroni hosil bo'layotganligini, lekin mana sabablarigacha keltirib berganlar. Alloh rozi bo'lsin. Tabiblar ham mana shu narsaga aminlar va tasdiqlashadi deb muallif keltiradiki, mana shu isitma qilgan va boshi og'rigan bemorlar uchun sut iste'mol qilishdan qaytarganlar tabiblar ham. Demak, bu narsa har jihatdan isbotini topgan. Eskirgan sut quyuq va ho'lligi yuqori yangi sutga qaraganda va o'zida ko'p yog' saqlaydi. Ichki suti bunda istisno deyilgan. Biroq yangi sut bir kuni yangi sutni va eskirgan sut bilan suv aralashgan holatini Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga olib kelib taklif qilishganlarida u zot boborakot yangi sutni, yangi sog'ilgan sutni ichdilar va aytdilarki, unda baxtli bir insonni xursand qiluvchi bir taqdir va himoyalanish bor dedilar. Xavfsizlik bor dedilar. To'g'ri, bu yerda so'zma-so'z tarjima qilsa biroz g'alati eshitilishi mumkin. Buni asl manbalardan ham topish kerak. Ushbu hadis Imom Buxoriydan kelgan ekan. Rus tilida "В нём содержится счастливая судьба и безопасность" deb kelgan. Ichki suti mutadil ravishda, mutadil miqdorda bo'shashtiruvchi, ichaklarni biroz yumshatuvchi, bo'shashtiruvchi xususiyatga ega ekan. Mana demak, ichki suti bu holatda mutadil ekan nisbatan. Mutadil miqdorda, me'yorda deyilgan. U ho'llikni hosil qiladi va sil kasalligini davolashda foydalidir. Ushbu kasallikning mohiyati ko'krak qafasidadir deyilgan. Ya'ni bu yerda aytilmoqdaki, o'pka sili nazarda tutilgan, ko'krak qafasida o'pka joylashadi. Sil kasalligi misol uchun suyak sili ham bo'ladi, umurtqa bog'ini boshqa suyaklarda uzun
suyaklarda bo'ladi, lekin bu yerda aynan o'pka silida juda foydali ekanligi keltirilmoqda. Mana bu ham biz uchun bir foydali ma'lumot. Sil kasalligini davolashda aynan ichki suti bilan davolash. Sigirning suti o'zining strukturasi, tuzilishi, quyuqligi jihatidan qo'y va ichki sutining o'rtasida joylashadi. U oziqaviy jihatidan yaxshi insonni to'lishtiradi. Demak, mana aytganimizdek, aroqdan kelgan kishilarga tavsiya etiladi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam e'tibor berdilar, insonlarni e'tiborini qaratdilar uning foydali xususiyatiga va ushbu sigir sutini ichinglar, zero u turli tuman o't o'lanlardan oziqlanadi deyilgan. Ya'ni bu hadis aslida Sunan asarida Abdulloh ibn Mas'uddan keltiriladi. Sigir sutini iching, u barcha o'simliklardan oziqlanadi deyilgan. Ibn Mas'udga binoan yana aytilganki, bu yerda Alloh hech bir kasallikni yubormagan, unga bir shifoni ham yubormagan bo'lsa, shuning uchun sigir sutini iste'mol qilinglar, zero sigir turli tuman o'tlardan oziqlanadi. Ushbu hadis Nasaiydan keltirilgan. Oziqlanadi deyilganda albatta iste'mol qiladi degan ma'no bor deb qo'shimcha qilingan. Shunday qilib, deydi muallif, ushbu yuqoridagi hadis bizga ikki narsani o'rgatadi. Birinchisidan, Alloh taolo hech bir kasallik yubormaganki, unga shifosini yubormagan bo'lsa. Ya'ni Alloh taolo har bir dardga shifoni ham yuborgan degan ma'no kelib chiqadi. Bundan kelib chiqadiki, inson doim har bir narsadan foyda izlash kerak. O'zining xususiyatlaridan, xususiyatlarini, quvvatini aynan tibbiyot masalalari, tabobatdagi muammolarni yechishga qaratsin deydi. Zero shuni bilsinki, u o'sha har bir kasallikka berilgan davoni izlab topsin. Har qanday dardga albatta shifosi bor ekan, uni izlab topish lozim bo'ladi va bu nima ekan deb izlanishni istasin deydi. Albatta o'z salomatligiga bo'lgan g'amxo'rlik bu eng xayrli bir maqsadlardan. Bu haqda oldin ham aytuvdik, ishora qiluvdik. Va aynan ustoz va butun dunyo mana shuni talab qiladi deyilgan. Ikkinchi narsa shuki, biz o'zlashtirishimiz kerak bo'lgan narsa, xulosa shundaki, bizning e'tiborimiz ushbu sutning ko'plab foydali xususiyatlariga qaratilishi lozim. Zero Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytdilarki, mana shuning uchun sigir sutini iste'mol qilinglar demoqda. Bizning fikrimizni, bizning e'tiborimizni shunga qaratmoqda va bizni rag'batlantirmoqda shunga. Va bu narsa ko'rsatadiki, ushbu sutning turli kasalliklarga, turli xil kasalliklarga turli tuman foydasi borligi. Biroq Rasululloh sallallohu alayhi vasallam shuning o'zi bilan kifoyalanmadilar. Ya'ni buni ichinglar deb qo'yib, balki uning sababini ham qo'shimcha qilib aytdilar. U turli xil turli o't o'lanlar bilan oziqlanadi deb. Shunday qilib, sut uni o'sha hayvon qayerda nima iste'mol qilishiga qarab farqlanadi uning suti. Bu haqda oldin ham aytuvdik, hayvonlar nimani iste'mol qilsa, mana baliq va boshqa mahsulotlarda ham aytdik, o'sha mahsuloti qanday bo'lsa, shu uning mizojiga ta'sir qiladi. Issiq yaylovlarda yurgan, ya'ni issiq yaylovlarda oziqlangan molning suti issiq bo'ladi. Sovuq yaylovlardagisiniki sovuq bo'ladi va hokazo. Ya'ni bu yerda shu narsa nazarda tutilgan deb o'ylaymanki, o'sha o't o'lanlarning mizoji o'sha sutning mizojiga ta'sir qiladi. O'sha chorva mollari qanday o'tlardan yaylovlarda issiqlik bo'lgan, demak, o'tlarni iste'mol qilsa, undan issiq mizojli sut hosil bo'ladi. Sovuq yaylovlarda sovuqlik bo'lgan o'simliklarni iste'mol qilganida esa sovuq mizojli sut hosil bo'ladi degan ma'no deb talqin qilmoqdaman. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam turli xil o'tlar bilan oziqlanadi deganlarida
Mana shu turli kasalliklarda qo'llaniladigan sutni nazarda tutdilar deyilgan. Ya'ni shuni anglatdilarki, turli xil sutlar albatta ular mavjud va ular shunchalik haqiqatki, ularning foydasi ham turli xil kasalliklarga shifo bo'ladi. Qanday ham ajoyib bu tavsiyalar va xulosalar deb muallif aytadi. Dar haqiqat bir ajoyib bu yerda xayolimga kelgan narsa, biror bir giyohni aytaylik, bir bemorga bermoqchi bo'lsak, uni to'g'ridan to'g'ri berishimiz mumkin edi. Lekin uni o'sha bir chorva moliga berib, sigirga berib, iste'mol qildirib, sutga o'tkazib, uni xususiyatlarini o'sha giyohni deylik va sut orqali bemorga ham berishimiz mumkin degan fikr keldi. Bu ham bir ajoyib bir usullardan. Yanada balki o'sha shifo baxshliligi yana ham oshar bunda. Vallohu alam. Tuya suti qanchalik och va kam yog'li bo'lsa, boshqalarga nisbatan shunchalik ichaklarni bo'shashtiradi, shu darajada deyilgan. U oshqozonda burishib qolmaydi, ya'ni sut buzilib qolmaydi. Juda foydaliki, qachon inson gastrit, oshqozonning yallig'lanishi bilan kasallangan bo'lsa va jigari juda sust bo'lsa, bunday insonga mana shu sut yaxshi deyilgan. Ya'ni rangi ochroq, oq deylik, oppoqdek va yog'liligi kam bo'lgan sut afzalroq ekan bunday inson uchun. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytdilarki, dar haqiqat oshqozon ichak buzilishlarida mana shu tuya peshobi va suti eng yaxshi davodir, davolaydi degan hadislari yana keltirilmoqda. Ushbu tuya sutining o'ziga xos xususiyatlardan yana biri shuki deyilgan. Uni odatda sichqon iste'mol qilmaydi. Abu Hurayra aytadilarki, Bani Isroil xalqining ayollari sichqonlardan qo'rquvni yo'qotishdi, qachonki aniqlashdiki, ushbu sichqonlar echki sutini ichar ekanu, ammo tuya sutini ichmas ekan. Yahudiylar ushbu tuya go'shini ham, sutini ham ichmaydi deyilgan. Mana buni ham demak sabablarini bildik yahudiylarning holatini va biz musulmonlar farqli o'laroq bularni iste'mol qilamiz, ichamiz. Skitshi malako buzilgan sut, yana bu yerda o'sha qattiq bo'lish kerak. Qattiq deb olsak, u sovuq oshqozonga zararlidir, chunki u o'zining sovuqligi va quruqligi jihatidan deyilgan. Biroq issiq oshqozonlarga, issiq mizojli kishilarga jinsiy maylni oshiruvchi sifatida ularga foydali deyilgan. Bu yerda mana yana fikr keldiki, ba'zi kishilarda sovuqlik oshib ketgan bo'lsa, ularga mana shunaqa sut mahsulotlari, ayniqsa qattiqni tavsiya qilmaslik mana shundan kelib chiqqan. Ya'ni u o'zi sovuqlik hisoblanadi. Uni sovuq tabiatdagi insonga, sovuq oshqozonga tavsiya qilinmaydi, balki issiq oshqozonga tavsiya qilinsa bo'ladi. Birinchi sutga kelsak deydi. Ya'ni ona tug'ruqdan keyin onada paydo bo'ladigan birinchi sut insonning tanasini xulligini oshiradi, fertilligini, demak, harakatchanligini yana ham oshiradi. U tez o'zgaruvchan, biroq uni asal bilan mutadillashtirsa bo'ladi deyilgan. Qatiqga keladigan bo'lsak, eng yaxshisi bu mol sigirdan olingan sutdan bo'lsa deyilgan. Qotovning suti buyvolits, ya'ni qotos deyilardi. Uning suti ko'p issiqlik saqlaydi. Aytishadiki, uning o'ziga xos xususiyatlardan biri shuki, u hasharotlarni haydaydi, qo'rqitib uzoqlashtiradi. Bu qotosning sutiga nisbatan aytilgan ma'lumot. Mana shu bilan muallif yakunlagan sut haqidagi ma'lumotlarni. Mana vaqtimiz ham yarim soatga borib qopti. Bunga bir qo'shimcha ma'lumotlar berish
ke ihtiyacı yok deb o'ylayman. Sut haqida tibbiy nabaviyda mana shuncha ma'lumotlar kelibdi. Bizga shuni o'zi kifoya qiladi. Endi tibbiy foydalari hozirda ham zamonaviy kasalliklarni davolashda tabobatda qo'llanilish jihatdan biroz sanab o'tishimiz mumkin. Qanday uning tibbiy foydalari haqida. Sut suyaklar va tishlarning bo'shashida, bolalardagi o'sha suyaklarning yumshashi kabi holatlarda foyda beradi. Raxit holatlarda mana chunki o'zida kalsiy saqlaydi deganmiz. Vitamin D siga boy. Sut ko'z toliqishida davo bo'ladi. Dermatit, soch to'kilishi kabi kasalliklarda shifo bo'ladi. Ona qornida embrionni himoya qiladi. Yomon hazm bo'lish, ovqatni hazm bo'lishi qiyinchiligida tuzatadi. Ruhiy kasalliklarni tuzatish, zihnni kuchaytirishda ko'mak beradi. Jinsiy gormonlarni ishlab chiqarishda, xolesterin miqdorini kamaytirish, qon aylanishini me'yorlashtirishda, tana faolligini oshirib, anemiya, ya'ni kam qonlikni davolashda ham juda asqotar ekan. Uyqusizlik, asabiylik shu holatlarga foyda beradi. Bilamizki, mana uyqudan oldin asal qo'shilgan sut iste'mol qilish tavsiya qilinadi. Miya faoliyatini yaxshilaydi dedik. O't pufagi kasalliklarida foydali, yurak qon tomir kasalliklarida, ko'krak bezi va saraton kasalliklarida, mushaklarni og'rishi holatlarida, bolalardagi turli dermatit teri kasalliklarida, tungi ko'z ojizligida va boshqa ko'z kasalliklarida ham foydali ekan. Mana shu bilan bugungi darsimizni yakunlaymiz. Xato kamchiliklar bo'lsa, kaminadan yutuqlar bo'lsa, Allohdan. Keyingi mavzuyimizni keyingi darsda lahm haqida, go'sht haqida so'z yuritamiz inshaalloh. Sog'omon bo'lingizlar. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.